joriy yilning 18 fevral sanasida viloyat hokimi Sarosiyo tumanida bo'lib amalga oshirilayotgan ishlar va mavjud muammolarni joyida o'rgandi viloyat rahbari dastlab tumandagi mirzo ulug'bek mahallasi hududida bo'lib yo'l yoqasida qurilgan savdo shaxobchalari hamda piyodalar yo'lakchasidagi kamchiliklarni bartaraf etish yuzasidan topshiriqlar berdi shundan so'ng tuman markazidagi dehqon bozori ko'zdan kechirildi bozordagi tartibsizliklar ko'chalarda antisanitariya holatida oziq ovqat mahsulotlari sotilayotganligi bozor hududida avtoturargoh tashkil etilmaganligi sababli yo'nalishli taksilar hamda boshqa transport vositalarining ko'chalarda to'xtab harakat xavfsizligini qo'pol ravishda buzayotganligi tanqid qilinadi. shu yerning o'zida viloyat hokimi mas'ullar ishtirokida sotuvchilar xaridorlar va haydovchilar bilan muloqot qildi ularning muammolari tinglandi tuman mutasaddilariga ko'chalardagi sotuvchilarga bozor ichkarisidagi rastalardan joy ajratish bozor hududini tartibga keltirish hududdagi bo'sh maydondan avtoturargoh tashkil etish bo'yicha aniq muddatlar bilan vazifalar belgilab berildi shuningdek tuman markaziy ko'chasi bo'ylab yo'llar savdo va maishiy xizmat shahobchalari aholi turar joylari holati ko'zdan kechirildi ushbu manzilda obodonlashtirish ishlari olib borilmaganligi chiqindilardan tozalanmaganligi noqonuniy qurilishlar sabab aholi qiyinchiliklarga duch kelayotganligi uchun mas'ullar faoliyati tanqid qilindi tuman mutasaddilariga markaziy ko'chadagi yo'llar piyodalar yo'laklarini ta'mirlash zamonaviy ko'rinishga keltirish obodonlashtirish va tozalik ishlarini olib borish bo'yicha ko'rsatmalar berildi iqtisodiyot tarmoqlari va ishlab chiqarish korxonalari faoliyatini elektr energiyasisiz tasavvur qilib bo'lmaydi ayniqsa joriy yil qish mavsumida kuzatilgan energiya resurslar tanqisligi elektr ishlab chiqarishni oshirish voha aholisini barqaror energiya resurslari bilan ta'minlash yangi loyihalarni amalga oshirish mavjudlarini modernizatsiya qilib quvvatini oshirishni taqozo qilmoqda viloyat hokimi ulug'bek qosimov to'palang gidroktstansiyasida olib borilayotgan modernizatsiya ishlari bilan tanishdi hududga tashrif chog'ida viloyat hokimiga o'zbek gidroenergo aksiyadorlik jamiyati raisi senator abdug'ani sanginov hamkorlik qildi to'palang suv omboridan tushuvchi suv yo'lida ya'ni bitta kaskadda 4 ta gidroelektrostantsiyasi faoliyati yo'lga qo'yilmoqda hozirgi kunda to'palang zarchob 1 va zarchob 2 gidroelektrostantsiyalari ishga tushirilgan ushbu kaskadda zarchob 3 gidroelektrostantsiyasi qurilishi jarayonlari davom etmoqda ma'lumot o'rnida keltiradigan bo'lsak to'palang gidroelektrostantsiyasida elektr energiya ishlab chiqarish barqarorligini ta'minlash maqsadida modernizatsiya ishlari davom etmoqda mazkur gidroeetstansiyasi to'liq quvvatda ish boshlagach 175 megavat elektr energiyasi ishlab chiqarishni boshlaydi shunday qilib bitta kaskadda joylashgan 4 ta gesda 266.4 megavat elektr energiyasi ishlab chiqarilishiga erishiladi va vohaning 40% foiz ehtiyoji ta'minlanadi viloyat rahbari modernizatsiya jarayonlari bilan tanishib ishlarni sifatli amalga oshirish elektr energiyasi ishlab chiqarish barqarorligini ta'minlash hududni obodonlashtirish bo'yicha vazifalarni belgilab berdi shundan so'ng tuman hokimligi majlislar zalida tumandagi mutasaddi tashkilot rahbarlari bilan yig'ilish o'tkazdi yig'ilishda asosan tumanda ijtimoiy iqtisodiy sohalarda olib borilayotgan ishlar ko'lami tanqidiy tahliliy tarzda muhokama qilindi tizimda yo'l qo'yilgan kamchiliklar bajarilishi zarur bo'lgan vazifalar yuzasidan mas'ullarga topshiriqlar berildi